Bugun aholi o'rtasida yo'tal, tomoq og'rig'iga chalinish holatlari ko'payib, COVID markazlarida bemorlar soni ortayotgani muhokama qilinmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda esa mamlakatda ko'k yo'tal avj olgani, Sog'liqni saqlash vazirligi bu borada jimlik saqlayotgani haqida xabar tarqaldi. Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi raisi o'rinbosari Nurmat Otabekov bu yuzasidan batafsil ma'lumot berdi. O'zi kuz va qish mavsumi o'tkir respirator kasalliklar grip kasalligi, paragrip kasalligi, renovirus, reyavirus kabi kasalliklarni avj oladigan pallasi. Birinchidan biz qishga taraddud ko'ramiz. Bino va inshootlarni derazalarini yopamiz, imkon qadar xonalarni issiq ushlashga harakat qilamiz. Tabiiy, bunaqangi issiq sharoitda, namlik yuqori bo'lgan sharoitda, muloqot ko'p bo'ladigan joyda respirator kasalliklarini, shu jumladan grip, paragrip kasalliklarini ham yuqish va keng ko'lamda tarqalish ehtimoli bor. Demak, hozir respublikada respirator kasalliklar avj olgan payt. Shu nuqtai nazardan biz aksariyat holda o'sha aksirgan, yo'talgan, tana harorati birmuncha ko'tarilgan, bitta-ikkita o'sha simptomatik davolardan keyin sog'ayib ketgan odamlar haqida tez-tez eshitamiz. Bu tabiiy holat sifatida qarash kerak. Neki respirator kasalliklarini mavsumi keldi mi? Demak, buni ustiga hozir xazon rezgi payt. Ko'p barglar qurib yerga tushyapti. U xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Transport vositalari odamlar ezishi natijasida bosib ezib tashlash natijasida u mayda-mayda zarrachalarga aylanyapti va chang bilan bizni dimog'imizga, burnimizga kelib o'rnashyapti. Bu bir allergik nuqtai nazardan ham ba'zi bir kimlik belgilarini kuzatiladigan payt. Endi koronavirus haqida to'xtaladigan bo'lsak, koronavirus hali ham respublik dunyoda tarqalgan kasalliklar sirasiga kiradi. Oxirgi bir kunda 5000 taga yaqin bemor aniqlanganligini biz aytaylik e'tirof etganmiz. Bir jihatki, kasallik O'zbekiston hududida barqaror. Biz o'rtacha har kuni 200-250 ta namuna tekshiramiz va 14 ta 15 ta holatda kasallik borligini tasdiqlayapmiz. Demak, koronavirus kasalligi hozir O'zbekistonda avj olgani yo'q. Lekin men o'zim ham kecha avval kunlari eski bundan 1-2 yil, hatto 2020 yillarda tarqalgan ba'zi bir video xabarlarni eshitdim. Albatta, bu kabi musibat elchilarining xabaridan biz unchalik sarosimaga tushishimiz kerak emas. Negaki, biz o'zimiz guvoh bo'lyapmiz, vaziyatni idrok qilib turibmiz. Kundalik statistik ma'lumotlarni olib turibmiz. Demak, hatto biz oxirgi shu 2 hafta davomida kuzatib borish barobarida ham kasallanish, ya'ni koronavirus kasalligi bilan kasallanish ko'rsatkichini ortganini kuzatganimiz yo'q. Xabaringiz bor, dunyo bo'yicha bu kasallikdan 698 million odam aziyat chekdi. Sal kam 609 million odam hayotdan ko'z yumdi. O'zbekistonda koronavirus tufayli 1617 ta odam hayotdan ko'z yumdi. Lekin baribir ham O'zbekistonda vaziyat barqarorligicha saqlanib turibdi. Kasallik aytaylik 260-270 min atrofida qayd etilgan bo'yicha turibdi. Albatta, bunaqa paytlarda biz oddiy o'sha grip hamda respirator kasalliklardan avvallari qanday himoyalangan bo'lsak, mana shu tadbirlarga e'tibor qaratishimiz kerak. O'zbekiston Respublikasi hukumatini mablag'i bilan bevosita o'sha xavf osti guruhiga mansub aholini biz grip kasalligiga emlab bo'ldik. 2 million 200 ming doza vaksina olib kelindi va xavf osti guruhiga mansub bolalar, o'quvchilar, o'qituvchilar, o'qituvchilar, aytaylik shifokorlar, keyin o'sha mehribonlik muruvvat uylari tarbiyalanuvchilari, tarbiyachilari emlandi. Demak, biz kasallikni avj olish mavsumiga oldindan tayyorgarlik ko'rganmiz va hukumatimiz bunga o'zini munosabatni bildirgan. Demak, biz kelgusida nafaqat o'sha koronavirus, balki barcha turdagi o'sha respirator kasalliklardan himoyalanishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Birinchidan, agar kasallikning klinik belgilari bo'ladigan bo'lsa, ishga, o'qishga bormasligimiz, farzandlarimizni yubormasligimiz kerak. Negaki, ular o'sha yo'l-yo'lakay
transport vositalardan foydalanib, yoki o'sha jamoat joylariga borib, boshqalarni xavf ostiga qo'yish mumkin. Demak, shunday bir yurtlar bor dunyoda. Tug'ilgandan to hayotining oxirgi kunlarigacha doqan niqobda yuradi. Nega? Bular hammasi o'zining salomatligini ehtiyot qiladi. Boshqa kasallikka chalinganlar bo'lsa, yoki bo'lsa shundan himoyalanish istagida bo'lganlar doqan niqobda bo'lishi maqsadga muvofiq. Ayniqsa bemor odam kasallikni boshqalarga yuqtirmaslik ehtimolini agar e'tiborga oladigan bo'lsa, bemor odamni doka niqobda bo'lishi juda katta samara beradi. Demak, virus uzoqqa chiqmaydi, uzoqqa tarqalmaydi va odamlarni aytaylik kasallantirish ehtimoli kam bo'ladi. Yana bir jihati moyil organizm. Biz o'tgan yili kasallanganmizmi, emlanganmizmi bundan qat'i nazar virusni u yoki bu turini yuqtirib olishimiz mumkin. Demak, moyil organizm mavsumga mos kiyinishni, jamoat joylariga borganda bemorlarni agar ko'radigan bo'lsak, ular bilan muloqotga kirishmaslikni, yaqin masofada bo'lmaslikni tavsiya qilamiz. Demak, har kuni masalan ertalab shu yaxshilab yo ishdan kelgandan keyin tomoqlarni yaxshilab chayib, teriq tishlarni yaxshilab yuvib, qolaversa o'sha o'zini iste'moliga imkon qadar ko'proq suyuqliklar tarkibida o'sha piyoz, limon kabi mahsulotlar, sarimsoq piyoz kabi mahsulotlar bor taomlarni iste'mol qiladigan bo'lsa, mana shu taomlarni o'zlarini ratsioniga kiritadigan bo'lsa va ko'pincha shu qaynatilgan har xil o'sha turshaklardan olingan sharbatlardan iste'mol qiladigan bo'lsa, och yurmasa, sovuqqa tushishga yo'l qo'ymaydigan bo'lsa, demak, respirator kasalligiga chalinish ehtimoli kam bo'ladi. Shu nuqtai nazardan biz agar umuman o'zi mikroorganizmlarni bir tabiatiga, ularni qonuniyatiga e'tibor beradigan bo'lsak, tabiatda hech qachon bo'shliq bo'lmagan. Qaysidir mikroorganizm mana shu bo'shliqni to'ldirgan. Demak, esingizda bo'lsa, o'sha koronavirus kasalligi avj olgan paytda biz gripp haqida, qizamiq haqida, ko'k yo'tal haqida qariyb eshitmadik. Aytaylik, boshqa respirator kasalliklarni ham qayd etilishi keskin kamayib ketdi. Birinchidan bu paytda muloqot kam bo'ldi. Odamlarning orasida ijtimoiy masofa bo'ldi. Bir-biri bilan kasallikni aytaylik, bir odamdan ikkinchi odamga o'tish ehtimoli kam bo'ldi. Lekin shu bilan birgalikda tabiatda koronavirus qo'zg'atuvchisi hukmron bo'lgandi. Demak, mikroorganizmlarda shunaqangi qonuniyat bor. Sinergizm va antagonizm. Demak, sinergizm degani bitta kasallik qo'zg'atuvchisi ikkinchi bir kasallik qo'zg'atuvchisini rivojlanishi, avj olishi keng tarqalishiga sharoit yaratib beradigan bo'lsa, ba'zi holatlarda antagonizm, mikroorganizm o'rtasidagi qarama-qarshilik, ziddiyat biri ikkinchisini avj olishiga yo'l qo'ymasligi kabi qonuniyatlari bor. Shu nuqtai nazardan, demak, koronavirus tabiatdagi o'sha bo'shliqni hosil qildi, oyog'ini bir muncha uzib oldi yer u zamindan. Tabiiyki, o'rniga boshqa viruslar kirib kelyapti. Demak, bu tabiiy hol sifatida qarash kerak va bundan katta bir muammo yasamaslik kerak. Kasalxonaga respirator belgilar bilan bemorlarni yotqizilishi, ayniqsa bolalarni yotqizilishi bu tabiiy hol. O'zi biz doimo mavsumiy kasalliklar haqida gap ketganda mavsumga xos tayyorgarlik ko'ramiz. Demak, yoz mavsumida biz o'tkir oshqozon ichak kasalliklari avj olish ehtimolidan kelib chiqib, dori-darmon, shifo o'rinlari, hatto o'sha aytaylik aral regeneratsiya punktlarini tayyorgarlik holatini qilib qo'yamiz. Asosiy maqsad o'sha bemorlarni yengil bo'ladigan bo'lsa, o'sha regeneratsiya punktida bir muddat ushlab, ularni o'sha tuzlik eritmalar bilan aytaylik ularga berish orqali kasallikning klinik belgilarini barham topishiga, qolaversa ambulator sharoitda, uy sharoitida davolanishga imkoniyat qilib beradigan bo'lsak, kuz mavsumida biz o'sha respirator kasallik bilan kasallangan bolalar ko'p bo'lishi ehtimoldan kelib chiqib, shifo o'rinlar sonini ko'paytiramiz. Kerak bo'lsa ularni profilini o'zgartirib, tayyorgarlik ko'ramiz. Bundan asosiy maqsad, demak, kasallikka chalinganlarni, ayniqsa asorati bo'lishi mumkin bo'lganlarini tezroq shifoxonaga yotqizib, tegishli davo muolajalarini olib borish. Ba'zi holatlarda aytaylik, o'sha birlamchi xavotir, birlamchi shubha tabiiy shifokorlarda bo'lishi shart. Negaki, biz dastlab manavi kasal emasmikan, deylik, koronavirus emasmikan degan xayol bilan
keyinchalik tekshirish orqali laboratoriya natijalariga asoslanib yakuniy tashxisni qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun tibbiyotda solishtirma, qiyoslash orqali tashxislash tizimi mavjud. Shuning uchun dastlab koronavirus deb shubha qilingan bemorlar ham laboratoriya tekshiruvlaridan keyin boshqa tashxis bilan aytaylik davolashni, davolash muolajalarini olishni davom ettirishi mumkin. Shunday ekan, demak, biz hozir shifoxonalarda yotgan bemorlarni mavsumiy grip, respirator kasalliklaridan chalingan bemorlar sifatida qarashimiz kerak. Neki, biz laboratoriya tekshiruvlarida ularda aynan koronavirus borligini isbotlamaganmiz. Virusli gepatitni A turi, bu kasallik xuddi respirator kasalliklarga o'xshagan, yengil kechadigan, hech qanaqangi asoratsiz kechadigan kasallik. Asosan bu kasallik bilan yosh bolalar kasallanadi. Bu kasallikka ham aynan kuz payti mavsum hisoblanadi. Kuz paytida yosh bolalar orasida bu kasallikni tarqalish ehtimoli bor. Demak, bu qayerda bo'lishi mumkin? O'sha bemorlar bilan muloqotda, ayniqsa o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotlarida birgalikda bitta qo'g'irchoqni o'ynashi, bitta joyda yashashi, bir xil aytaylik idish tovoqdan, sochiqdan foydalanish ehtimoli bo'lgan joylarda kasallik avj olishi mumkin. Endi bu kasallikka qarshi emlash vositasi bor, vaksina mavjud bo'lgani bilan demak, hozir O'zbekistonda 13 turdagi yuqumli kasallikka emlasak, bu kasallikka faqat epidemik ko'rsatma asosida emlaymiz. Negaki, bu kasallik asorat berib, jiddiy asoratlarga olib kelmaganligi uchun emlash kalendariga kiritilmagan. Shuning uchun ham biz ota-onalar bilan ishlash orqali, ularga tushuntirish, targ'ibot ishlarini olib borish orqali farzandlarini o'sha virusli gepatitni A turiga qarshi emlashlarini tavsiya qilamiz. Hozir ba'zi bir viloyatlarda o'sha bog'chalarga, maktabgacha ta'lim tashkilotlariga borayotgan bolalarning aksariyati virusli gepatitni A turiga qarshi emlangan. Bu o'sha ota-onalarning mablag'ining hisobiga emlash punktlarida amalga oshiriladigan vaksinalar. Lekin shu bilan birgalikda biz agar mabodo vaziyat chigallashib ketadigan bo'lsa, o'sha budjet mablag'lari hisobidan ham o'sha xavf osti guruhiga mansub aholini virusli gepatitni A turiga qarshi emlash ehtimolimiz ham yo'q emas. Negaki, bu vaziyatga qarab, kasallik ko'rsatkichiga qarab, uni tarqalganlik darajasiga qarab baholanadigan bir jihat. Albatta, biz o'sha qizamiq kasalligi avj olib ketsa, ko'k yo'tal kasalligi avj olib ketsa, mashlaqa paytlarda hatto rejali emlash tatbiq etilgan kasalliklarda ham qo'shimcha emlash, qo'shimcha booster vaksinalar bilan emlash yoki masalan ommaviy emlash tadbirlarini o'tkazish amaliyoti bizda bor va biz buni juda ko'p kasalliklarda, shol kasalligida, qizamiq kasalligida, ko'k yo'tal kasalligida ko'p marotaba, hatto o'sha bo'g'ma kasalligida ham bu tadbirlarni o'tkazganmiz.